mamlakatimizda so'z mulkining sultoni mir alisher navoiy xotirasiga katta hurmat va ehtirom ko'rsatildi nafaqat yurtimizda balki butun dunyoda ham munosib darajada e'zozlanadi va uning bizga qoldirgan buyuk merosi doimo qadrlanib kelinmoqda elliqala tumanidagi barcha sharoitlar yaratilgan zamonaviy barcha qulayliklarga ega maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlar tomonidan o'tkazilgan alisher navoiy bobomiz tavalludining besh yuz sakson bir yilligi munosabati bilan o'tkazilgan bayram tadbirlarida bunga yana bir bor guvoh bo'ldik xususan kuni kecha elliqala tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli o'n to'rtinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida navoiyxonlik kechasi tashkil qilindi kechada ta'lim tashkilotining maktabgacha tayyorlov va katta o'rta guruh tarbiyalanuvchilari buyuk bobokalonimizning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar hamda ular tomonidan yaratilgan g'azal hamda ruboiylarni aytib o'tishdi shuningdek tadbir davomida bog'chaning iste'dodli yoshlari buyuk mutafakkir alisher navoiyning mashhur asarlariga sahna ko'rinishlari va milliyligimiz madh etuvchi kuy qo'shiqlarga raqslarni mahorat bilan ijro qildi ulug' mutafakkir so'z mulkining sultoni alisher navoiyning boy ma'naviy merosi asrlar osha butun bashariyatni hayratga solib insonlar qalbiga ongu shukriga ezgulik insonparvarlik saxovat mehr muruvvat ziyosini tarqatib kelmoqda mamlakatimizda ulug' bobokolonimizning ehtirom ko'rsatish asarlarini o'rganish uni dunyoda keng targ'ib etishga doimiy e'tibor qaratilmoqdaligi ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetayotgan yoshlarning ham qalbidagi faxr va iftixor tuyg'ularidan ham anglasa bo'ladi Tozobog' ovul fuqarolar yig'indisida joylashgan 14 sonli sallı... Bakı çəməzdə Əl-Şəhniy əl Navoi babamızın 581 illiyə bağışlanğan nəzim navo mərhumunıvi tədbirlər təşkil edildi. Onda bala balalarımız gəzəllərdən, şeirlərdən yod alışdı. Əl-Şəhniy Navoi babamıza bağışlanğan sahnə görünüşlər ham təşkil edildi. bir so'z bilan aytganda o'n to'rtinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan badiiy kechada barchada unutilmas taassurot qoldirish bilan birga yoshlarimizda buyuk siymoga bo'lgan hurmat va ehtirom tuyg'usi kabi yanada shakllanib borayotganliklari namoyon bo'lmoqda